Barcha barchaga assalomu alaykum. Andijon bozor YouTube kanalining yashaddiy muxlislari, obunachilari hammangizga assalomu alaykum. Azizlar, bugungi videoyimiz yana shu avtomashinalar. E'tiboringizga qo'ldan kelgancha har videoda aytib o'tganimdek, qo'ldan kelgancha arzon sifatli yeni yangilarini qidirib topib sizlarni e'tiboringizga havola etishga harakat qilib kelyapmiz va havola etyapmiz. Qo'limizdan kelgancha azizlar, bugungi videomizda yeni yangi arzon variantga va navorotlari qilingan zo'r avtomashinalarni chiqarganmiz azizlar. Videomizni oxirigacha ko'rib, videomiz yoqsa bitta-bittadan like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'lgach, yonidagi qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'yishni unutmang azizlar. Kanalimiz yoqayotgan bo'lsa, videolar yoqayotgan bo'lsa, do'stlarga ham kanalimizni modelchisi qilib, kanalimizga taklif qilib qo'yishingizni iltimos qilib qolgan bo'lar edik. Gapni qisqa qilamiz azizlar, unday bo'lsa biz videomizni boshladik. Azizlar, bugungi videomizni, bu safargi videomizni ekraningizda ko'rinib turgan qop-qora Jiguli VAZ 21011 avtomashinasi bilan boshlamoqchimiz. Ushbu avtomashinamiz sotilar ekan. 1979-yil ishlab chiqarilgan. Zavodskoy 03 ekan. Avtomashina 03 ekan, 03 bo'lib chiqqan ekan, 011 qilingan ekan. Xullas, remont qilib, yog'ini qilib, polni qoraga kraska bo'lgan ekan. Yoqilg'isi benzin, metan deyilyapti, 75 talik. Narxiga keladigan bo'lsak, avtomashinaga $2800 so'ralyapti ekan. Puliga qaraganda avtomashinada umuman chiqimi yo'q shekilli. Avtomashinaga qiziqqanlar bo'lsa, sotib olmoqchilar bo'lsa, 97 lik kodi bilan 335 55 43 telefon raqamlariga murojaat qilib, narxini kelishgan holda albatta mashinani ko'rib, yoqsa ushbu avtomashinamizni Farg'ona viloyati Marg'ilon shahridan sotib olishingiz mumkin. Ekraningizda ko'rinib turgan pul topar avtomashina Volga GAZ 2410 pikap avtomashinasi sotilari ekan. 1987-yil ishlab chiqarilgan ushbu avtomashinamiz rangi ko'rib turganingizdek oq rangda, holati yaxshi deyilyapti. Gazi ham bor ekan, mana rasmda ko'rinib turibdi. Xullas, mashina a'lo darajada, olib mazza qilib minadigan darajada. Olib bemalol krani qilib, o'zingizlar ishlar bo'lsa bemalol minib yurishingiz mumkin. Avtomashinamizni narxiga keladigan bo'lsak, ushbu avtomashinamizga $2600 so'ralyapti ekan, 26 million so'm deyilibdi. 26 million so'm kami bor ekan, ozroq kamaytirib beramiz, kelishtirib deyapti egasi. Avtomashinaga qiziqqanlar bo'lsa, sotib olmoqchilar bo'lsa, 99 lik kodi bilan 517 1534 telefon raqamlariga murojaat qilib, narxini kelishgan holda avtomashinani ko'rib, bilib, iloji bo'lsa minib ko'rib, ushbu avtomashinamizni Andijon viloyatidan sotib olishingiz mumkin azizlar. Ekraningizda ko'rinib turgan Zil yuk avtomashinasi sotiladi. 1990-yil ishlab chiqarilgan ushbu avtomashinamiz balonlari yangi deyilyapti, 4 balon, Xitoy korobka, hamma joyi yaxshi deyilyapti. Avtomashinani olib minib yuraveradigan darajada ekan, gaz baloni bor ekan 7 ta. Avtomashina, ushbu avtomashinalarni bortdan tayiga qo'yiladi, u rasmda ko'rib turgan bo'lsangizlar 7 ta gaz baloni bor ekan, metan. Avtomashinamiz xullas olib mazza qilib minib yuraveradigan ekan, ishni qilib. Ushbu avtomashinani narxiga keladigan bo'lsak, $8500 so'ralibdi. Zil avtomashinamizga kami bor deyilyapti, $8500 kamaytirib beramiz deyishyapti. Avtomashinani holatini ko'rib turibsizlar azizlar. Mashina yoqsa, yoqqan bo'lsa 93 lik kodi bilan 251
75-76 telefon raqamlariga murojaat qilib, avtomashinamizni sotib olishingiz mumkin azizlar. Mazkur avtomashinamiz Andijon viloyatiga tegishli. Salondan navbat kutmasdan yangi Labo minaman degan obunachilarimiz bo'lsa, akalarimiz bo'lsa, mana sizlar uchun Labo avtomashinasi sotiladi. 2020-yil ishlab chiqarilgan, salonda uygacha ma'lum probeg masofa bosib o'tib kelgan. Ozroq probeg bosib o'tib kelgan kilometr. Yoqilg'isi benzin salondan qanday kelgan bo'lsa, ashinda deyilyapti. Salonda hidlari ham ketmagan deyilyapti. Yoqilg'isi benzin dedi, texnik holati zo'r, kraskasi toza, rangi oq avtomashinani. Salonda o'zi hamma Labo avtomashinalar oq chiqsa kerak. Rangi ko'rib turganingizdek oq. Avtomashinaga 9500 dollar so'ralyapti ekan, albatta kami bor ekan, kelishtirib beramiz deyishyapti azizlar. Qiziqqanlar bo'lsa, ushbu avtomashinaga sotib olmoqchilar bo'lsa, 91 lik kodi bilan 615-80-80 telefon raqamlariga murojaat qilib, narxini kelishgan holda ushbu avtomashinamizni Andijon viloyatidan sotib olishingiz mumkin. Ekraningizda ko'rinib turgan avtomashina o'sha siz yaxshi bilgan Damas avtomashinasi. Ushbu Damas bir avtomashinamiz sotilar ekan, variantga ham berib yuboramiz deyishyapti. 1997-yil ishlab chiqarilgan ekan. Gaz baloni qo'yilgan deyilyapti, texnik holati soz, olib minib yuraveradi deyilyapti, kraskasi bor ekan. Yoqilg'isini aytdik, benzin, metan. Variantga deyilyapti, oldindan 1000 dollar berilsa, qolganini 7 oyga kelishamiz deyilyapti. Naqd pulga 4,5 ming dollar kami bor ekan, kelishtirib beramiz deyishyapti. Qolib ketishga deyilyapti, ijaraga ham berilar ekan. Ijaraga berilib, pulini to'lab, qolib ketishga ham kelishaveramiz deyilyapti. Avtomashinaga qiziqqanlar bo'lsa, sotib olmoqchilar bo'lsa, 93 lik kodi bilan 554-55-58 telefon raqamlariga murojaat qilib, avtomashinamizni ko'rib, bilib, narxini kelishgan holda albatta variantini yoki ashib qolib ketishga ijaraga kelishib, xullas, avtomashinamizni Andijon viloyati Asaka shahridan sotib olib ketishingiz mumkin azizlar. Ekraningizda ko'rinib turgan navbatdagi Damas avtomashinasi sotilar ekan. 2019-yil ishlab chiqarilgan. Ushbu Damas avtomashinamiz 42 ming kilometr masofa bosib o'tib shu kunga qadar. Yoqilg'isi benzin, metan, texnik holati a'lo deyilyapti, balonlari yangi qo'yilgan ekan. Kraskasi toza, rangi maloshni svetda ko'rib turganingizdek. Yoqilg'isi benzin, metan. Narxiga keladigan bo'lsak, ushbu Damas avtomashinamizga 7500 dollar so'ralyapti ekan, albatta kelishtirib beramiz deyishyapti. Holati haqida, avtomashina holati a'lo deyilyapti, olib bes chiqim, gazni qo'yib minib yuraverar ekan. Barter ham bor ekan, Labo avtomashinasiga kelishilgan holda barter qilamiz deyishyapti. Mashinaga qiziqqanlar bo'lsa, sotib olmoqchilar yoki Labo avtomashinasiga alishtirmoqchilar bo'lsa, 93 lik kodi bilan 782-10-69 telefon raqamlariga murojaat qilib, azizlar avtomashinani Andijon viloyatidan, Asaka shahridan sotib olib yoki alishtirib ketishingiz mumkin. Mana azizlar, Matiz de Euro variantidan so'ragan obunachilarimiz bor edi. Matiz MX Euro varianti sotlari ekan. Euroga ishlab chiqarilgan variantidan. Bularda menimcha konditsioner bo'ladi, sidinasi sirmikan, oldi ikkita sidina isishi ham mumkin, lekin aniq kafolat berimi konditsioner bo'ladi Matiz MX Euro varianti. 2014-yil ishlab chiqarilgan ushbu avtomashinamiz probegi bosib o'tgan masofasi shu kunga qadar 188 ming kilometrni tashkil qilyapti ekan. Kraskasiga keladigan bo'lsak, oldi o'ng tarafda kraska bor deyilyapti, ichiga o'tmagan, krilloga o'tmagan ekan. Oldi o'ng tarafda. Menimcha eshikda bo'lsa kerak.
Rangi ko'rib turganingizdek mokri asfalt, yoqilg'isi benzin ekan, gaz qo'yilmagan ekan. Avtomashinaga $4,400 so'ralyapti ekan, albatta kelishtirib beramiz deyshyapti. Qiziqqanlar bo'lsa, sotib olmoqchilar bo'lsa, 90lik kodi bilan 317-05-60 telefon raqamlariga murojaat qilib, narxini kelishgan holda avtomashinani ko'rib bilib sotib olishingiz mumkin. Mazkur avtomashinamiz Toshkent viloyatini avtomashinasi. Avtomobil zavodimiz mustahkam zo'r qilib ishlab chiqargan avtomashinalarimizdan bittasi mana ekraningizda ko'rinib turgan Nexia 2 avtomashinasi bo'ladi. Bitta bu Nexia 2 emas, boshqa Nexia, Nexia 1 avtomashinalar juda pishiq ishlangan va xalqimizga ko'p xizmat qildi desek adashmagan bo'lamiz. Hozir ham xizmat qilib kelyapti avtomashina Nexia avtomashinalari. Xullas pishiq va zo'r ishlab chiqilgan. Tavsiya qilaman azizlar. Ushbu avtomashinamiz Nexia 2 Donus Bro 6 motorligi 2009-yil ishlab chiqilgan ekan. Kraskasi toza, rangi qora ekan. Kraskasi toza dedik, yoqilg'isi benzin, metan. Narxiga keladigan bo'lsak, ushbu avtomashinamizga $5,700 so'ralyapti ekan, albatta kami bor, kelishtirib beramiz chiroyli qilib deyshyapti. Qiziqqanlar, sotib olmoqchilar bo'lsa, 93lik kodi bilan 547-24-83 telefon raqamlariga murojaat qilib, narxini kelishgan holda avtomashinamizni Toshkent viloyatidan sotib olishingiz mumkin. Mana yana bitta Nexia 2 avtomashinasi azizlar. Nexia 2 Donus motorligi 1.6 bo'ladi. Donus Lux konditsionerligi sotilar ekan. 2013-yil ishlab chiqilgan, 140 000 km masofa bosib o'tgan. Shu kunga qadar kraskasi toza deyilyapti, yoqilg'isi benzin, metan azizlar. Avtomashinani holati a'lo darajada, olib bez chiqim gazni qo'yib minib yuraveradi deyilyapti egasi. Narxiga keladigan bo'lsak, avtomashinaga $7,000 so'ralyapti ekan, albatta kami bor ekan. $7,000 o'tib chiroyli qilib sotib yuboramiz deyshyapti. Avtomashinaga qiziqqanlar bo'lsa, sotib olmoqchilar bo'lsa, 91lik kodi bilan 204-73-37 telefon raqamlariga murojaat qilib, qo'ng'iroq qilib narxini kelishgan holda avtomashinani ko'rib bilib, iloji bo'lsa minib ko'rib, yoqsa ushbu avtomashinamizni Farg'ona viloyatidan sotib olishingiz mumkin azizlar. Spark so'ragan obunachilarimiz uchun mana Spark avtomashinalariga ham yetib keldik. Mana ekraningizda ko'rinib turgan Sparkda oxirgi pozitsiyasi, ya'ni 4-pozitsiya Elegant Plus avtomat korobkaligi sotilar ekan. 2019-yil noyabr oyida ishlab chiqarilgan ekan ushbu avtomashinamiz. Shu kunga qadar 1800 km masofa bosib o'tibdi. Bu degani 1 yilda ancha kam. Xullas minilmagan ekan, pashli 1800 masofa bosib o'tibdi, kilometr masofa. Yoqilg'isi benzin, hali gaz ham qo'yilmabdi. Rangi oq, ko'rib turganingizdek kraskasi toza. 4-pozitsiyalarda Lux konditsioner, ruli gidravlika, sakadiska balonlari bilan chiqadi azizlar. Chexol polilar qilingan ekan ushbu avtomashinamizga. Narxiga keladigan bo'lsak, avtomashinaga $8,400 so'ralyapti ekan, kelishtirib beramiz deyishyapti. Xudo xolasa, qiziqqanlar bo'lsa, sotib olmoqchilar bo'lsa, ushbu Spark avtomashinamizni 97lik kodi bilan 272-44-32 telefon raqamlariga murojaat qilib, narxini kelishgan holda avtomashinamizni chiroyli qilib sotib olishingiz mumkin. Mazkur avtomashinamiz Andijon viloyat Asaka shahriga tegishli. Navorotlari qilingan Spark avtomashinasi mana sotilar ekan azizlar. Rasmda ham navorotlarini ko'rib qo'yishingiz mumkin. Spark 3-pozitsiya sotiladi deyilyapti. 2011-yil ishlab chiqarilgan avtomashina, probegi, ya'ni bosib o'tgan masofasi 200 000 km. Polni navorot deyilyapti. Navorotiga nazar tashlasak, rul qo'yilgan ekan, Mercedes deflektorlar, Captiva Richjack skorishda, keyin ablisovkalar alishgan menimcha, old orqa kamera, keyin monitorlar o'rnatilgan ekan.
boshqa nima desa navrotlar ham bo'lishi mumkin, o'zingizlar ko'rib bilib sotib olasizlar. Kraskasiga keladigan bo'lsak, avtomashinaning suyagi butun 30-40% kraskasi bor deyilyapti. Suyagi butun deyilyapti. Rangi ko'rib turganingizdek oq rangda, avtomashinaga $5200 so'ralyapti ekan, ozgina kami bor ekan. Chiqollar qilingan deyilyapti, $5200 kami bor deyilyapti. O'zimizning nomimizda deb ma'lumot beryapti egasi. Avtomashinaga qiziqqanlar sotib olmoqchilar bo'lsa 93li kodi bilan 414-1144 telefon raqamlariga murojaat qilib, narxini kelishgan holda avtomashinamizni Andijon viloyat Andijon shahridan sotib olishingiz mumkin azizlar. Mashina olaman deb yurgan, lekin ozroq puli yetmayotgan obunachilarimiz, akalarimiz, do'stlarimiz uchun ekraningizda ko'rinib turgan Spark avtomashinasi variantga sotilar ekan. Spark 2-chi pozitsiya. 2015-yil ishlab chiqarilgan, bosib o'tgan masofasi, ya'ni probegi 80 000 km. Kraskav bor deyilyapti, oldida bor ekan. Qayerdaligi kapotda yoki rilloda qayerdaligi aytib o'tilmabdi. Yoqilg'isi benzin metan holati a'lo darajada deyilyapti. Narxiga keladigan bo'lsak, avtomashinamizga boshiga $1000 berilsa deyilyapti, 12 oyga oyma-oy $510 beriladi deyilyapti. Yoki 24 oyga $313, 36 oyga $248. Lekin oldindan $1000 beriladi. Shu variantlar asosida sotib berib yuboriladi yoki sotib ola olasizlar azizlar. Qiziqqanlar bo'lsa avtomashinaga 90li kodi bilan 123-40-90 telefon raqamlariga murojaat qilib, avtomashinani Toshkent shahridan sotib olishingiz mumkin. Navbatdagi avtomashinamiz azizlar Nexia 3 4-chi pozitsiya Euro avtomat. Avtomashinasi 2020-yil ishlab chiqarilgan, shu yil ishlab chiqarilgan. Shu kunga qadar 10 000 km masofa bosib o'tgan, ya'ni 10 000 km yurgan ekan. Kraskasi toza deyilyapti, rangi ko'rib turganingizdek, seri rangda, kulrang. Avtomashina yoqilg'isi benzin metan gaz deyilyapti, holati a'lo darajada olib minib yuriladigan holatda avtomashina, gazni qo'yib ravon, ya'ni chetga ishlab chiqarilgan Euro variant ekan. Oldi ikkita sedinalar isiydi, xullas Aziya ichki bozorga ishlab chiqarilgandan ko'ra nima desa bo'ladi, ot kuchi ham menimcha ko'proq bo'lsa kerak chetga ishlab chiqarilganlardan. Xullas ancha farqliroq avtomashina, ichki bozorga ishlab chiqarilgandan ko'ra yaxshiroq avtomashina. Avtomashinaning narxiga keladigan bo'lsak, 9100, ozgina kami bor deyilyapti, kelishtirib beramiz deyishyapti. Avtomashinaga qiziqqanlar, sotib olmoqchilar bo'lsa 93li kodi bilan 254-55-55 telefon raqamlariga murojaat qilib, narxini kelishgan holda avtomashinamizni Andijon viloyatidan sotib olishingiz mumkin. Navorotlarga boy keyingi Nexia 3 avtomashinamiz sotilar ekan. Ekraningizda ko'rinib turgan qora rangli Nexia 3 avtomashinasi. 2-chi pozitsiya 2020-yil ishlab chiqarilgan, probegi ya'ni bosib o'tgan masofasi 1450 km. Kraskasi toza deyilyapti, polniy navorot avtomashina, yoqilg'isi benzin metan. Navorotlar bilan tanishtiradigan bo'lsak, tashqarisiga qaraganda avtomashinaga oldi Malibu 2 oblisovkalar taqilgan. Bu oblisovkalar yaqinda chiqdi o'zi, bir oy ham bo'lmadi chiqqaniga. Chiroyli oblisovkalar taqilgan. Oldi orqa faralar o'zgartirilgan, orqa stop 222 faralar qo'yilgan. Salonga qaraydigan bo'lsak azizlar, Mers deflektor, audio sistema, yangi qo'yilgan, pechka xrom knopkalar, oyna ko'targichlar xrom knopkalar alishgan. Xullas navrotlari bor, chixol polilar qilingan avtomashina, soz holatda olib maza qilib minib yuriladigan avtomashina. Sakadiskalari mana qo'yilgan ekan avtomashinaga. Rangi qora, ko'rib turganingizdek yoqilg'isi benzin metan dedik, kraskasi toza, polni navorot. Narxiga keladigan bo'lsak, avtomashinaga $11500 kami bor deyishyapti, albatta kelishtirib beramiz deyishyapti. Avtomashina Farg'ona viloyatining avtomashinasi ekan.
Qiziqqanlar bo'lsa, sotib olmoqchilar bo'lsa 99lik kodi bilan 807-9228 telefon raqamlariga murojaat qilib, narxini kelishgan holda avtomashinani ko'rib, bilib, iloji bo'lsa minib ko'rib, ushbu avtomashinamizni sotib olishingiz mumkin. Mana azizlar, yana bitta Nexia 3 avtomashinamiz navrotlar qilingan. Bu avtomashinamizni ham ko'rib turganingizdek, azizlar, Nexia 3 ikinci pozitsiya 2020-yil ishlab chiqarilgan. 11200 km masofa bosib o'tgan, kraskasi toza, yoqilg'isi benzin metan, 4-chi pokoleniya deyilyapti. Navrotiga keladigan bo'lsak, ushbu avtomashinamizni ko'rib turganingizdek, faralar o'zgartirilgan, bunga ham Malibu 2 oldi oblisovkalar taqilgan, orqa oldi faralar dizayn berib o'zgartirilgan, tumanliklar, chiroyli kinlar, diskalar taqilgan azizlar, konditsioner bor, Lukus. Avtomashina xullas zo'r holatda, salon rasmi yo'q ekan, bo'lganda navrotlari bilan tanishtirib qo'yardik salondagi navrotlari bilan. Diskasi toza, rangi oq, 11200 km yurgan, benzin, metan, 4-chi pokoleniya. Avtomashinani narxi 12500 dollar kami bor. Qiziqqanlar bo'lsa, sotib olmoqchilar bo'lsa 99lik kodi bilan 909-3800 telefon raqamlariga bemalol murojaat qilib, telefon qilib, avtomashina haqida to'liq ma'lumotni olib, narxini kelishgan holda iloji bo'lsa ko'rishib, azizlar, avtomashinani minib ko'rib, muammolar bo'lmasligi uchun o'zingizlarga foydalarga ko'rib sotib olishingiz mumkin. Avtomashinamiz Namangan viloyatini avtomashinasi ekan. Mana azizlar, Cobalt avtomashinasiga ham navbat yetib keldi. Ekraningizda ko'rinib turgan Cobalt 2-chi pozitsiya avtomashinasi sotilar ekan. 2016-yil ishlab chiqarilgan, 94000 km masofa bosib o'tgan, yoqilg'isi benzin, metan, texnik holati a'lo darajada, kraskasi toza deyilyapti. 2-chi pozitsiya azizlar, kraskasi toza. Rangi oq ko'rib turganingizdek. Avtomashina menimcha Euro variantga o'xshayapti. Euro variant deb baralla ayta olmayman. Euroga o'xshayapti oldida. Ravon emblemalari ham turib chekili, bilmadim u. Euro variantda mana ruchkalar, eshigi ushlab ochiladigan ruchkalari oq bo'ladi. 2-chi pozitsiya Aziyalarda qora bo'ladi shu ruchkalari. Shundan farqlasham mumkin. Endi ichida kapotni ichida, xullas boshqa joylarda ham navrotlari boshqalari boshqacharoq bo'ladi Aziyadan ko'ra, aytib o'tganimdek. Ushbu avtomashinaning navrotlari oldiga oblisovkalar taqilgan, nikkellar taqilgan, pastki tumanga qarshi chiroqlarga ham nikkellar qo'yilgan ekan. Avtomashinaning narxiga keladigan bo'lsak, 8500 dollar kami bor ekan. Qiziqqanlar, sotib olmoqchilar bo'lsa 99lik kodi bilan 513-1070 telefon raqamlariga murojaat qilib, narxini kelishgan holda ushbu avtomashinamizni Andijon viloyatidan sotib olishingiz mumkin. Mana azizlar, Cobalt Eurosini minaman degan akalarimiz uchun, tinig'ini, zo'rini minaman degan obunachilarimiz uchun Cobalt Ravon 4-chi pozitsiya Euro avtomat avtomashina sotilar ekan. Euro chetga ishlab chiqarilgan avtomashina. 2018-yil ishlab chiqarilgan, 30000 km masofa bosib o'tgan. Kraskasi toza, rangi oq. Navrotlariga keladigan bo'lsak, yumshoq balonlar taqilgan deyilyapti. Saka diskalar o'ziniki, Magicer pulti bor ekan. Avtomashina avtomat korobka, men yaqinda bildim to'g'risi. Cobalt Gentra avtomashinalarda avtomat korobka mexanikaga olganda mexanik emas, polni avtomat korobkada ham skorich bosqichi 6 tali bo'lar ekan, faqat oldiga yo'nalayotganda 6 ta bo'lar ekan. Zadni bilan 7 ta. Shuni ham hisobotga olib qo'yasizlar. Saka diskalar bor avtomashinada, yoqilg'isi benzin, metan, 4-chi pokoleniya. Narxiga keladigan bo'lsak, ushbu avtomashinamizga 10500 dollar so'ralyapti ekan. Albatta, 10500 dollardan o'tib beramiz deyshyapti. Avtomashina Namangan viloyat, Namangan shahrining avtomashinasi ekan. Qiziqqanlar bo'lsa, ushbu avtomashinaga sotib olmoqchilar bo'lsa, 97lik kodi bilan 594-0070 telefon raqamlariga murojaat qilib, narxini kelishgan holda avtomashinani sotib olishingiz mumkin.
Mana azizlar, Gentra so'ragan obunachilarimiz uchun Gentra 2-pozitsiya sotilar ekan. 2015-yil ishlab chiqarilgan, ekraningizda ko'rinib turgan avtomashina. Probegi bosib o'tgan masofasi 140 000 km. Kraskasi toza, rangi qora, ko'rib turganingizdek, yoqilg'isi benzin, metan. Avtomashinaga oldiga oblisovka nikellar taqilgan, xullas ozmuncha navorotlari bor. Narxiga keladigan bo'lsak, avtomashinaga 9000 dollar kami bor deyapti. Kelishtirib beramiz deyapti egasi. Qiziqqanlar, sotib olmoqchilar bo'lsa 99lik kodi bilan 326-03-04 telefon raqamlariga murojaat qilib, narxini kelishgan holda avtomashinani ko'rib bilib, iloji bo'lsa minib ko'rib, avtomashinani sotib olishingiz mumkin. Mazkur avtomashinamiz Andijon viloyatining avtomashinasi ekan. Kambob avtomashinalarimizdan bittasi azizlar, o'zimizda ishlab chiqarilgan, bir paytlar hozir menimcha ishlab chiqarilmayapti. Arlando 3-pozitsiya sotilar ekan. 2016-yil ishlab chiqarilgan ekan, 95 000 km masofa bosib o'tgan shu kunga qadar. Kraskasi toza, rangi oq, ko'rib turganingizdek, yoqilg'isi benzin deyilyapti. Xullas avtomashinani ko'rib turibsizlar, saka diskalari bor, luklari bor. Avtomashina holati a'lo darajada, 7 o'rindiqlimi, 6 o'rindiqlimi, shunaqa bo'ladi. Shopper bilan menimcha 7 o'rindiqli bo'ladi avtomashina. Qiziqqanlar bo'lsa, sotib olmoqchilar bo'lsa, avtomashinani ko'rib, telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. Narxiga keladigan bo'lsak, avtomashinaga 15200 dollar so'ralyapti ekan naqd pulga. Variantga oldindan boshiga 5000 dollar berilsa, qolganini kelishamiz deyapti. Cobalt yoki Gentra avtomashinalariga barter qilishimiz ham mumkin deyapti. Kelishilgan holda barter ham qilishib yuborar ekan. Cobalt Gentra avtomashinalariga. Qiziqqanlar, sotib olmoqchilar bo'lsa 90lik kodi bilan 359-41-91 telefon raqamlariga murojaat qilib, narxini kelishgan holda avtomashinamizni Toshkent viloyat Toshkent shahridan sotib olishingiz yoki Gentra Cobalt avtomashinasiga alishtirib olishingiz mumkin. Hozirgi kunda azizlar, O'zbekistonga Koreya davlatidan, mamlakatidan olib kelinayotgan avtomashinalar ko'p olib kelinayotgan avtomashinalardan bittasi ekraningizda ko'rinib turgan Kia Carnival avtomashinasi. Ushbu avtomashinamiz sotilar ekan, 2020-yil ishlab chiqarilgan, probegi 400 km ekan, bor yo'g'i 400 km. Avtomashina avtomat korobka. Necha o'rindiqli bo'ladi buni? O'rindig'i yozilmabdi. Salondan ko'rib aytib bera olmayman. Hozir dokumentida o'zi o'rindiqlari yozilgan bo'ladi azizlar. Yoqilg'isi dizel ekan, navorotlar qilingan ekan avtomashinaga, tonirovkaga ruxsatnomasi bor ekan. Narxiga keladigan bo'lsak, ushbu avtomashinamizga 39800 dollar so'ralyapti ekan, albatta kami bor ekan. Qiziqqanlar, sotib olmoqchilar bo'lsa, ushbu avtomashinamizni 90lik kodi bilan 548-03-80 yoki 90lik kodi bilan 525-00-17 telefon raqamlariga murojaat qilib, narxini kelishgan holda avtomashinamizni Andijon viloyatidan sotib olishingiz mumkin. Mana azizlar, yana bitta Kia avtomashinasi, Kia Optima sotilar ekan. 2014-yil ishlab chiqarilgan, 95 000 km masofa bosib o'tgan shu kunga qadar. Yoqilg'isi benzin, texnik holati a'lo, kraskasi toza, rangi ko'rib turganingizdek oq rangda. Avtomashina holati a'lo darajada, avtomat korobka, saka diskalari bor, ko'rib turganingizdek tepa polni ikkita luki bor avtomashinada. Navorotlari bor albatta. Rasmda ko'rinib turganingizdek avtomashina xullas zo'r. Olib, maza qilib minib yuradigan avtomashina. Qiziqqanlar bo'lsa, ushbu avtomashinamizga 24 000 dollar ekan narxi, kelishtirib beramiz deyapti. 90lik kodi bilan 254-20-07 telefon raqamlariga murojaat qilib, avtomashina narxini so'rab, narxini kelishib sotib olishingiz mumkin azizlar. Avtomashinamiz Andijon viloyatiga tegishli. Video davomida
qandaydir ovoz yozish paytida kamchiliklar bo'lgan bo'lsa azizlar, ming bor uzr so'raymiz. Ovoz yozish paytida qaysidir gaplarda adashib ketgan bo'lsak, ming bor uzr so'raymiz hammalardan. Xullas, avtomashinani sotib olinglar, tavsiya qilamiz. Mana azizlar, sizlarning e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan avtomashinalarimiz mana shulardan iborat edi. Qo'ldan kelgancha yig'ib, ijtimoiy tarmoqlardan o'zimizga kelgan murojaat qilgan obunachilarimizdan olib, avtomashinalarni chiqardik. Sotib olmoqchilar bo'lsa, bemalol sotib olishingiz mumkin. Sotuvdagi avtomashinalar hammasi. Videomiz yoqqan bo'lsa, bitta-bittadan like bosib, har doimgidek kanalimizga obuna bo'lib qo'ying, podpisatsiya tugmasini bosib, yonidagi qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'ying azizlar. Kanalimiz yoqayotgan bo'lsa, do'stlarga ham podelishcha qilib qo'yishingizni iltimos qilib qolgan bo'lar edik. Azizlar, keyingi videolarda ko'rishguncha sog'-omon bo'linglar. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz azizlar. Sog'omon bo'linglar.